To'g'risini ayt, senga zug'um o'tkazyaptimi? Telefoningni olib qo'yyaptimi? Oyi, nimalar deyapsiz? Uyda hamma yaxshi munosabatda. O'tgan hafta ovsinlarim ko'rgani kelamiz deyishdi. Ha. Qo'ng'iroq qilganingizda sizga ham aytdim. Shunda ham qaynonam uyingizga borib kelavering dedilar. O'zim Baribir sen qiz nimanidir yashiryapsan. Oyi, indinga boraman. Yotib qolgani kelasanmi? Kuyovingiz ruxsat bersalar boraman. Sizga sal turib o'zim qo'ng'iroq qilaman. Oyijon chaqiryaptilar. Endi men oldimda oyijon dema. Seni onang bitta, menman. Xo'p, faqat oyi, iltimos, tinmay qo'ng'iroq qilishni bas qiling. Ba'zida kuyovingiz oldida xijolat bo'laman. Aql o'rgatma. Qachon xohlasam o'shanda qilaman. Mayli oyi, yaxshi o'tiring. Xo'p. Oyijonim ish. Boqqan ona men, boshqalar xizmat, boshqalar izzatda. Oyijon, oyijon, oyijon.